Shu man kola ichayotganda doim yonimda erkak kishi turishi kerak dek. Ocholmayman. Aka, ochib bera olasizmi, iltimos? Ha, unaqa narsani tishimizda ochamiz. Vau, аплодисменты, rahmat. Oling. O'zi nima qilasizlar bu yerda? 7 kunda o'quvchilarga права beramiz. Rostdan, voy, hammada hozir global muammo bu. Maniki ham hujjatlarimni ko'rib chiqsangiz, o'qimoqchi edim. Xo'p, guvohnomalaringiz bor ekanu, bo'ldi. 7 kun kelib bersangiz, 100% права beramiz. A, darsliklar qanaqa bo'ladi o'zi? Nechi puldan? Darsimizni test ko'p-ku, eslolmasangiz, oson eslab qolish metodi orqali 6 kun davomida dars o'tamiz. 7-kuni ichki imtihon qilamiz. O'tsangiz, 8-kuni imtihon markaziga olib borib o'tkazib kelamiz. Rosa ham tez ekan, a? Narxi qancha buni? Narxi atigi 1 290 ming so'm. Bir marta to'lov qilasiz, boshqa umuman to'lov qilmaysiz. Ух ты, qizlarjonlar, hurmatli kuzatuvchilar, kim o'qimoqchi bo'lsa, bemalol kelishinglar mumkin. Man ham shu yerda o'qiyapman, natijasini birgalikda ko'ramiz sizlar bilan. Kimga 7 kun ichida 100% kafolat bilan права kerak bo'ladigan bo'lsa, hoziroq pastdagi raqamlarga murojaat qiling. Birinchi darsimiz bepul.